Mijozimizni ham olib keldik. Endi belgi-belgi bilan chiroq qilib bitirib beramiz ishini. Agar siz xizmat yoqqan bo'lsa, hech bo'lmasa chiroq qilmasa kesib ketamiz. Xudo xohlasa, chiroq olib ketyapmiz. Joyidan tushirib beramiz. Ishimizni kuzatib boring. Bu ishlar hammasini mashaqqatli bo'ladi. Hamma ishni o'ziga yarasha yechili bo'ladi. Nolimasdan ishlar bo'lishi kerak. Bu mehnat bo'ladi. Xo'p. Hamma ishda mashaqqat bo'ladi. Qo'yaverasiz. Bunaqa poloslarda agar siz uyingizga ham solmoqchi bo'lsangiz, aloqaga chiqaverasiz. Xizmatdamiz, ishlarimizni kuzatib boring. Hamyonbop yengilroq narxda qilib beramiz. O'ylanishingiz mumkin, qimmat tushib ketarmikan? Yo'q. Aslo unaqa bo'lmaydi. Yengilroq narxda chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Bozorda kelishtirilgan narxda, xudo xohlasa. Uni arzon sotib bo'lmaydi, xudo xohlasa, sifatli, yaxshi poloslardan bo'ladi. Biz undan oldin videolarimizda ham ko'rsatib o'tdik. Sagda sifatli poloslar bo'ladi. Shuni unutmang. Xudo xohlasa, dastlabki xizmatlari bor. Chiroq xonalarga bitirib qo'yamiz. Kuzatib boring, keyingi videolarimizda ham bardavom bo'ling, bo'ling. Keyingi videolarimizga ham bardavom bo'ling, ishimizni kuzatib boring. Xudo xohlasa, ishimizni chiroyli qilib boshlab beramiz. Bu sifatli sag polosimizni sifat darajasi.